Assalomu alaykum, do'stlar. Mana bugungi ishimiz shunday Rostoni darvoza bo'ldi. Rostoni darvozani shunday trubadan qo'yib berib ketganlar. Bunday truba zanglab, yana уже tushirib, shuklarni yuvarib bergan. Stani вешалка lar ham urilmagan bo'lajak. Shu darvozamiz bir ikki marta tushib ketgan. Endi, xudo xohlasa, endi trubalarni qo'yib berib, hamma o'zini roliklarni qo'yib beramiz. Roliklar ham yo'q ekan. Oxirida natijalarini ko'rsatamiz. Bular roliklar yo'q, roliklarni qo'yib oldik. Roliklarni shu shaklda qo'ydik. Boka qilishgan лист lar tez sinib ketgan ekan. Shunatib уголок da qotirdik, qarang tarafdan. Xudo xohlasa, endi motorni qistirsak, darvozani tashlaymiz. Yana, do'stlar, darvozamiz bitdi. Xudo xohlasa, hamma joylarni originaldan qo'yib, ishlatib berdik, egalariga topshirdik. Egalari avvalgi holatidan norozi bo'lgan ekan. Обычный trubalarni qo'yib berib ketganlar. Xudo xohlasa, шестигранник li турецкий trubalardan qo'yib, roliklarni qo'yib berdik. Hamma joylari конкретный bo'ldi. Darvoza, xudo xohlasa, yana biroz xizmat etib beradi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat etinglar, bizlarni kuzatishda davom etinglar.